Hozir Turkiyada o'ynayotgan markaziy hujumchilar ichida bir yashirin qahramon bor. Uni hech kim tanimaydi. Shomurodov. Ha, Bashakshehirda o'ynaydi. Ha, to'purarlik bo'yicha yetakchilardan Shomurodov. Romadan. Ha, Romadan keldi. Agar hech kimni topa olmasa, Fenerbahçe. Shomurodovni olish kerak. Tezkor. Driblingi bor. Gol urishlari, havodagi o'yini bo'ldi. U Levandovski emasdir. Gap yo'q. Balki Osimhen ham emasdir. Bunga ham gapim yo'q. Ammo En-Nesridan yaxshiroq, Abrahamdan ham yaxshiroq. Men nima dedim? Aynan uni ol demayapman. Agar boshqalarni olib kela olmasang, shu futbolchiga bir qarab qo'y. Turkiyaga moslashdi, haqiqiy jentlmen. Haqiqiy jentlmen. Juda professional, tarbiyali. Bizga shunday futbolchilar kerak. Bu savolni Turkiyadagi barcha murabbiylarga beryapman. Bashakshehirning markaziy hujumchisi Shomurodovmi yoki Abrahammi? Shomurodov, bunga shubha yo'q. En-Nesrimi? Shomurodovmi? Savol beryapman. Siz Shomurodovni yoqtirar ekansiz? Men juda yoqtiraman. Yo'q, Shomurodov bu Osimhen emas, albatta. Lekin uning faoliyatini Osimhenniki bilan taqqoslasa bo'ladi. U Romada o'ynadi. Unisi Napolida o'ynadi. Abrahamning o'rniga ham kelishi mumkin edi. Og'ayni albatta Shomurodov. Men senga nima deyapman? Fenerbahçe prezidenti Sadettin Saran, meni eshit og'ayni. Agar mavsumning o'rtasida yaxshi ketadigan bo'lsang, o'zi yaxshi ketyapsan, ko'rinyapti. Bitta markaziy hujumchi kerak. Qiyin variantlarni nima qilasan? Levandovskini qo'lga kirita olmaysan. Qo'lga kiritsang, ajoyib. Shomurodovni ol, rohatlan. Qancha kerak bo'lsa to'la. Bashakshahir uni sotadimi yo'qmi, bilmayman. Ol va rohatlan. Shomurodov bugun Turkiyada eng zo'r to'rtta hujumchilardan biri. Shubhasiz.